Odatda adirlarda yaslanib turadigan yantoqzorlarga kamdan-kam ahamiyat qaratiladi. Ular ichiga oralashni esa zarurat bo'lmasa hech kim istamaydi. Ana shunday holatlar esa kimlar uchundir ayni muddao hisoblanib, yantoq orasida dehqonchilikdan nomaqbul yo'lda foydalanish uchun imkoniyatdek ko'rinadi. Qashqadaryo viloyati Ko'kdala tumanining qanotli mahallasiga qarashli Qiyot qishlog'ida yashovchi fuqaro ham tomorqasidagi yantoqzorda giyohvandlik o'simligini ekar ekan xayolidan yuqoridagi farazlarni o'tkazgan bo'lsa ajab emas. Ayog'im belim og'riydi, dori vor o'simlik deb ekuvdim, bu narsa chiqib qoldi. Ayoqqa belga shuni eksangiz, o'sha eshitgan edim, buradan shunaqa iste'mol qilib belim, ayog'im og'riydi. Valmishga kirib shu xato qilgan joyimiz shu. Profilaktika inspektorining xonadonlarda o'rganish ishlari olib borish ortidan yantoqzorlardagi bu yashirin dehqonchilik fosh bo'ldi. Joriy yilning 31-avgust kuni tush paytida inspektor hovlini ko'zdan kechirarkan tikanlar orasida begona o'simlik e'tiborini tortadi. O'zimga biriktirilgan ma'muriy hudud qanotli mahallasida aholi xonadonlarni xonadonbay o'rganish jarayonida Qo'ng'irtoq fermer xo'jaligiga tegishli dala maydonidan yantoqzorlar orasidan yashil rangli o'tkir hidli o'simlik yetishtirib kelayotganligini aniqladim. Zudlikda tuman ichki ishlar bo'limi navbatchilik qismiga chiqib holat haqida bayon qildim. Tezkor tergov guruhi keldi, hozirda surishtiruv harakatlarini olib bormoqda. Salomatlik ehtiyoji yuzasidan bu ishga qo'l urganini ta'kidlagan uy egasi avvaliga o'simlikni nima ekanligini bilmaganligini tabassum bilan so'zlab berdi. Bel og'rig'i odamga katta bir yoshartiramiz degan niyat bilan ekilib bu nasib qilib bizga to'g'risi. Mayli, endi hayotda nimalar bo'lmaydi. Afsuski, bu qilmish kulguli emasdi. Qolaversa, fuqaro giyohvandlikning insoniyat boshiga kulfat keltiruvchi illat ekanligini ham tushunadigan yoshda. Shu kuni tezkor tadbirda tikonlar orasidagi 84 tub kannabis o'simligi tegishli tartibda rasmiylashtirilib olindi. Holat bo'yicha jinoiy ish ochilib, surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.